Mana bunaqa narsani aniq ko'rmagansizlar. Hindistonda eng qadimiy, eng milliy va eng tabiiy bo'lgan biryanilaridan biri. Bu hozir ochaman, 12 soatgacha o'zini issiq saqlar ekan. Issiq emas, qaynoq turar ekan. Folgaga o'rab qo'yganligi uchun. Oldinlari folga bo'lmagan bo'lsa ham, nimadir qilib uzoq vaqt ishlatishgan ekan. Tayyormisiz, o'rtoqlar? Voh. Так. Bu, o'rtoqlar, o'za biryani. Ko'zdan kelyapsanmi? Yegan bir ajoyib. Bu o'tni ichida pishirilar ekan, o'rtoqlar. Mana bu qopqog'i, mana teshigidan gurushlari ko'rinib turibdi. Lekin bu, mana ko'ryapsizlar, xamir bilan o'ralgan, xamir bilan o'ralgan. Bu judayam qattiq. Man rosa urinib ocholmadim, rosa urinib ocholmadim, lekin buni hozir birgalikda ochamiz, o'rtoqlar. Ko'ryapsizlar, mana kuyib ketgan, xamir bilan конкретно yopilgan. И hech qanaqaligi, man rosa ham qiziqyapman buni hozir. Так, qanaqa qilib qayerga qo'ysak bo'lar ekan? Hozir buni man qo'ygan joy topaman. Так, mana bu yerga qo'yam ekan. Qani, bu yerda yaxshi ko'rinarmikan? Qani. Так, ha, mana bu yerga qo'yaman. Manimcha, normal bo'lsa kerak bu. Так, mana shu yerda tursin. Yaxshi ko'rinyaptimi? Bunda hozir, так. Ondan so'ng kesib olaman. Bilasizlarmi? Вообще плотно qo'yaman. Ko'ryapsizlarmi, o'rtoqlar, xamirda yopilar ekan. Ichi ajoyib. Loyni hidi kelyapti. Endi loyni demayku, bu nima? Tabiiy bir yerda hidi kelyapti. Yerni hidi. Ko'ryapsizlarmi ichini, o'rtoqlar? Mana ichini ko'rsataman. Ha, ichi. Так, ichi qanaqa mana. Man to'g'risi hayronman, buni qanaqa qilib pishirganiga, yo buni pishirib solganmikan, ichida penirlari bor ekan. Hidi вообще dahshat boshqacha. Achchiq emas. Man конкретно hozir buni yegim kelyapti. Ko'za osh, ko'za biryani. To'g'ri, uncha muncha o'zbeklar manimcha yemagan buni, qaning. Qo'ziqorinlari bor, вегетарианский. Osh, вообще dahshat. Yani dumba yog'iga o'xshar ekan, dumba yog'iga o'xshar ekan, lekin bu dumba yog'i emas. Bu manimcha penir, penir. Mana bu keshu. Lekin ta'mi, o'rtoqlar, hali yeb ko'rib, yeb ko'rgandan keyin ta'mini aytaman sizlarga. Ajoyib, bir kollegamiz, bizni hamkasbimiz ataylab ilinib tayyorlab olib kelibdi. Tatib ko'ramiz. Hindiston, bilasizlar, juda ham qadimiy shaharlardan, qadimiy davlatlardan hisoblanadi. Urf-odatlari, madaniyati juda ham bir 100 yillik, 1000 yillik tarixga ega. Shuning uchun mana bu eng qo'lbola, eng qadimiy usullardan biri hisoblanar ekan. Men buni yana so'rayman aniq. Balkim buni pishirib tayyor qilib solib, keyin buni yopgandir, issiq ushlashligi uchun. Shunaqa bo'lishi ham mumkin. Men buni so'rayman, balkim buni bu idishini, sopol idishini yana qaytadan ishlatar. Mana bularni ham qaytadan ishlatsa kerak, bilmadim. Yo buni o'zini ichida tayyorlanganmi, yoki bo'lmasam tayyorlab turib ichiga issiq saqlashlik uchun mana shunday solib kelgan deb o'ylaysizlarmi, o'rtoqlar? Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Kim mana shunaqa usulda pishirilgan ovqatni yegan yoki biror bir ko'rsatuvlarni tomosha qilgandir? O'rtoqlar, fikringlarni yozib qoldiringlar. Hindistonda davolanish bo'yicha albatta Mansurjonga murojaat qilasizlar. Rahmat.